Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugungi videomiz Damas galovkasi, Damas nima uchun qaynab ketishini holatlarini kuzatamiz. Mana galovkamiz, buni yaqinda remont qilib keldik. Bu remont bo'lishdan oldinroq nima bo'lgan edi? Bu galovkamiz mana bu joylardan. Xo'p, mana bu yerlari prokratkada pudab yemirilib qolgan edi. Bu galovkamiz qattiq qizib qaynagandan keyin qiyshaydi. Qiyshaganini bilish uchun biz mana bunday holatni keltirdik. Bu holatni o'lchab ko'rganish holatdan qattiq qiyshagan galovka bilinadi. Jiddiy bo'lmasa, ikki yondan ip tortish kerak. Ip tortganingizda mana bu joylar tegadimi, tegmaydi. Ancha pastda bo'lsa, demak, shu yer cho'kkan bo'ladi. Yo, bunaqasiga tortib ko'rsangiz bo'ladi. Agar juda bilishga qiynaladigan bo'lsangiz, frezer, toker apparati bor. Oddiy rastochka ishlatadigan, qishloqcha oddiy mahalliy tilda aytadigan oddiy ustini nolga olib ishlash kerak. Toshda buna bunaqasiga emas, najda qog'ozda emas. Ana shu ustidan frezer bor, aylanib, sekin o'zi ishlaydi. Mana shu holatda ishlab keladi. Bu shilib sekin kelganda o'zi nolga oladi. Bir marta olinadi. Agar juda qiyin bo'lsa, ikki marta olinadi. Shu holatda tiniq keladi. Ko'rib turibsiz, galovka yarq holatda. Ko'p shilinganlik belgisi mana bu yerdan bilinadi. Galovkamiz mana ko'rib turibsiz, mana bu joylari kameralar yaxshi qizib ketishi. Qizib ketishiga asosiy sabab mana shu narsa kengayib yemirdi, prokatga yaqirib puda boradi. Keyin kompress kamayadi, keyin glushetr mana bu glushetrdan yoqqa chiqqan tutun qishda xavur bo'lib chiqib turadi. Shuning uchun galovkani mana bu ustuni shilinadi, usta qonadi. Agar mashinangiz qaynab ketayotgan bo'lsa, damasingiz, Matizmi, Tikomi, Nexia, xo'p, Lacetti qanaqa bo'lsa, qat'iy nazar ustuni shilish kerak. Mana bu usti shilinib tekis nolga olinishi kerak. Faqat buni nolga olasiz, yaxshi prokatkani qo'yasiz, kameralarni ko'rasiz, tozalaysiz, keyin yaxshi yuradi. Keyin yana bitta sizlarga yaxshi yangilik desam bo'ladi. Yangilik emas, buni qilish kerak. Ko'pchilik ustalar qiladi, lekin haydovchilarga aytishmaydi, ko'pincha qolib ketadi. Ko'pincha moy bilan suv qo'shilishiga asosiy sababchi bo'ladigan narsa. Hozir biz buni mana shu haydovchi akamizda qildik. Mana shu zagrushka bo'ladi, mana bu yerda oddiy tangacha bo'ladi, yupqa. Bu hozir ko'rib turibsiz, xo'p, Jigulining karter boltini biz birdelga qilib, mana shu kliklab turib qo'yganmiz mana. Uchchalo bo'lgan. Buni juda yupqa bo'ladi. Mana ko'rib turibsiz, bu juda chiroyli chiqqan, chiroyli, ham mahkam, sifatli. Galovkangiz ishdan chiqquncha ishlab beradi sizlarga. Ko'p ishlaydi. Xo'p, moy bilan suv qo'shilmaydi. Sizni yo'lda hamyoningizni ortiqcha rasvot qildirmaydi, yo'lda ham qoldirmaydi. Xo'p, endi blokka o'tadigan bo'lsak, mana blok. Biz bunga hozir yangi kolus qo'ydik. Porsche'ning ustini tozalamagan bo'lsak ham, lekin asosiy tozalaydigan joyingiz mana ko'rib turibsiz, holatga keladigan bo'lsangiz, ustini o'sha frezer apparatda sekin olingan. Frezer apparatdan olishdan maqsad buni aylanib olib, usti shilingan. Mana kameralar ko'rib turibsiz, zanglagan, qoraygan joy sekin ichkariga harakatlanib, bu yerdan kompress pudab antifrizga o'tadi. Bu yerdan pudaydi, antifriz bo'lib radiatordan qaynab chiqadi. Mana kamera joylari ham juda kengaygan. Asosiy kengaygan mana qora tomonlar. Mana qora yaqinlashgan sayin ketaveradi. Bu qora uji yomon deganida. Qoraygan bo'lsa, darvoza almashdi. Keyin asosiy sabab bu yerda qizib qaynash uchun mana bu pompani tish qolmaydi. Tishini ko'rsatib ko'rish kerak. Buni tish pompasi qolmagan. Xo'p, pompani tish qolmagandan keyin sirkulyatsiya bo'lmaydi. Asosiysi qizib qaynab ketdi mashina, o'chirmaslik kerak. Mashina qaynadi, o'chirmaslik kerak, pechkani qo'shish kerak. Radiatordan suv qo'yish kerak, temperaturani pastga harakatlanishga, pastga tushgandan keyingina mashinani o'chirish kerak. Agar o'chirib qo'ydingiz, xo'p, sudrab bo'lsa, albatta galovkani ustini, blokni ustini tekshirtiring, galovkani ustini xuddi shu holatga shildiring. Iloji bo'lsa, ko'p emas, yarim holat ozroq shildirsangiz yaxshi yuradi. Buni shildirib, yaxshilab tozalab qo'yganingizdan keyin mashinangiz uzoq muddat xizmat qiladi, asosiysi galovka. Endi buni sabab bunaqa bo'lishi kerak. Sabab mana ko'rib turibsiz, mana kamerada ichini zangini ko'rib turibsiz. Buni qirib tozalanadi, harakat qilinadi, yarmi ketgan buni ichida tozalangan ko'rib turibsiz. Hozir bizni ham mana ham ko'zim tushib qoldi bunga. Mana shu zanglar bo'ladi. Bir martada yo'q, antifrizda tozalamaydi. Ana shu zang, xo'p, o'sha zang tozalanib erib tozalanib chiqqanda chiqaveradi antifriz. Antifriz chiqib quyasiz, yangi quyasiz, bir oyda yana eriydi, bu zanglaydi, yana eriydi. Bahs bosqichma bosqich tozalab borish kerak. Birdaniga bu toza bo'lmaydi. Suvda chayqasangiz, gellasangiz, har qanaqa ximiyski Coca-Cola mi nima bo'lsa ham qilsangiz tozalanmaydi, bu narsa erimaydi. Bu vaqtlar davomida bosqichma bosqich bo'ladi. Bosqichma bosqich bo'lgan bu narsa, shuning uchun
sırası bulmaydı. Sırası bulmadan çünkü bu yan sırası zanglamadan çünkü bozkuşunu bozkuşu zanglagan, bozkuşunu bozkuşu tozalaş gerek. Çünkü antifrizi vakti dalmaştırın, arzla antifrizi kıymayın. Loji bozu Felix, Tasol, Nuku Express, şuna kan antifrizler var. O biz dökülümüzde kurganlarımız, biz bundan az soruları bor bölüşü mümkün. Şimdi yani bizim magazinde, biz şimdi kurgan narsalarımızda loji bozu siz gelip, ulaş yapız. Tasol orzoluk sıfatlı, Express'le yakşı, Felix ham yakşı, zor antifrizler, soğuk kulla ham cevap biri oladı. Loji bo'lsa shu holatni yaxshi antifriz quyamiz, u zagruchkalari tez ketadi hammasi. Orqasidan suv oqadi, mana ko'ribsiz, oddiy suv oqishi bilinib turibdi mana bu yerdan. Bu oqib zanglab oqqan u zagruchka umuman holati yomon ketgan. Shuning uchun buni loji bo'lsa vaqtida antifriz almasangiz, bu zagruchkalar hamma joyga ketmaydi, blok chirib ketmaydi, galovkalar ketmaydi. Azizlar sağ bo'ling. Bugungi videomizda sizlarga yaxshi ma'lumotlarni berdik deb umid qilamiz. Kerakli nima ma'lumot bersangiz, ko'nglingizga nima desam bo'ladi, moshtangizga kerakmi, sizga o'sha ma'lumot qiziq, sizga kerak bo'lsa kommentariyga yozing. Biz albatta buni sizlarga qo'limiz kelgancha harakat qilib sizlarga yetkazamiz. Sog' bo'linglar.